O'rtoq, ko'ryapsan, mana shu remont qilyapman. Bugun vaqting yo'qmidi? Bor, nima qilish kerak? Narsa tanlash bor, sani вкус ing zo'r-u. Voy o'rtoq, muammo yo'q, yur, qayerga boramiz? Yur. Mana o'rtoq, Komfort Stroy, remontga kerak bo'ladigan hamma narsang bor. Narsa tanlash bor menga, вкус ing yaxshi-yu. Eng zo'rini tanlab beraman. Mana o'rtoq, mashina ol, men o'zim uyga ishlatganman, zo'r chiqadi, ham arzon. Aka, Jotni oling, Norvegiyaniki. 10 yil garantiyasi bor. Ha, Jotni ola qolaman. Voy, mani yaxshi tanlaysan deb olib kelding-ku. Aka bilan keladi. Qani, yuring, aka. Bianco attachentasi 9 yildan beri sifati o'zgarmagan. 5 yil garantiyasi bor, aka. Shoh, обой qilib qol, zo'r chiqadi uying. E, что-то обой menga yoqmayapti, mana bundan qildiraveraman. Hani men olib keldim, unda meni tanlash yubordi. Baribir bekor tusan u. 25 xili bor. Xohlagan rangingizda qilib beramiz. Qani, ranglarni ko'rsatingchi. Shoh, Ha? обед olib berasanmi? Qanaqa обед, pul qolmadi-yu. Voy, обед olib bermaysan, kun bo'yi yurdimi sen bilan? Ati zerikib o'tirdik, man seni oldim, shunga rahmat desangchi. O, men o'tda zerikib o'tirmayotgandim, baho bilan keluvdim, обед olib beraman degdi. Ber qo'lingni, endi bor bahoni oldik, обед olib bersan. Обед olib berasan, to'xta.